Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdalillah nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruh ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hâdiye leh. Ve eşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد بقرة سورة 275 آيات أستعيذ بالله من الشيطان الرجيم الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فَمَنْ جَاءَهُ مَوْعِظَةٌ مِّنْ رَبِّهِ فَانْتَهَى فَلَهُ مَا سَلَفَ وَأَمْرُهُ وَإِلَى اللَّهِ وَمَنْ عَادَ فَأُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ Riba yediyen kişiler, ular hiç kaçan ayakta duralmaydılar. Lekin şeytan tegip, uğradıyan kişiler duradıyan dek duradılar. Bu, ular savda satıf hem, bay ham riboga o'xshagan-ku deganliklarining sababidandir. Va Alloh taolo bayni savdo-sotiqni halol qildi va riboni harom qildi. Kimga Robbisi tarafidan mavoiza kelsa va bu inson to'xtasa, tiyilsa ribodan, unga o'tgan narsasi, ya'ni o'tgan narsasi, o'tgan hayotida ribodan topgan foydasi o'zigadir. Va uning ishi esa Allohga havoladir. Va kimda kim yana gunohga qaytadigan bo'lsa, o'shalar o't egalaridir, jahannam egalaridir. Ular jahannamda o'tda abadiy qoluvchilardir. Imom Suyuti tafsirda aytibdilarki, "Allazina ya'kuluna ar-riba ayakhuzunahu", ya'ni riboni yeydigan kishilar, ya'ni oladigan kishilar. وهو الزيادة في المعاملة بالنقود والمطعومات في القدر أو الأجل. ربا دیگه بو معامله دگی زیاده لیکتر. آشکش لیک. شریعت که خلاف بگن آشکش لیک ربا دیلاد. یعنی نقود پول لرده بولاده. آلتن ده، کمیش ده. و شون گوشه گن پول لرده. یا که مطعومات. یعنی ییله دیگان نرسه لرده بولاده. قدر اعتباره ده. Ya'ni miqdorining e'tiboridan va ajal, ya'ni zamonning e'tiboridan. Xullas, shariatda ribo deb ataladigan amallarni qiladigan va shundan kelgan hosilni yeydigan kishilar. La yaqumuna min quburihim, ular qabrlaridan tikka turolmaydilar, qabrlardan chiqib oyoqda turolmaydi. Illa qiyaman, lekin shunday holatda tikka turishadiki, كَمَا يَقُومُ الَّذِي يَتَخَبَّتُهُ يَسْرَعُهُ الشَّيْطَانُ مِنَ الْمَسِّ Hüttü şeytan uğradigan, yasra'u diyanı mana uğradigan, yıkta diyan. Kişi turadigan dek turadı. Şeytan kendi klibi yıktadı مِنَ الْمَسِّ Tegişlik bilen. El-cunun. Yani cinni kılıp. Divana kılıp. Hani hüttü derdi sardıydı ki derdi bağlıydı. مُتَعَلِّكُنْ بِيَقُومُونَ Şu مِنَ الْمَسِّ diyanımız جر مجرور یقومون اگه متعلق دار. شنده خار بگن حالت ده تکه ترشده. ذالک الذی نزل بهم بو نرسه. یعنی اولانین باشه یه چکن بو مصیبت بی انهم بی سبب انهم قالو انما البیع مثل ربا. بی صداساتو فقط کنه ربا یوشگن که دیگن لکلرنین سبب دندر. یعنی فیل جوازی جایز لکته. بی صداساتو کنده جایز بوسه ربا هم شنده جایز که دیشته. وَهَذَا مِنْ عَكْسِ التَّشْبِيهِ مُبَالَغَةً Bu, o'xshashlikning teskari tarafdan kelishligidir, mubolag'a qilgan holatda. Ya'ni mushriklar ribo bayga o'xshagan-ku desa bo'lar edi. Lekin bay riboga o'xshagan deyapti, teskari tarafdan aytishyaptiki, rad qilgan holatda, islomga qarshi chiqqan holatda. فَقَالَ تَعَالَى رَدًّا عَلَيْهِمْ Alloh taolo ularga rad qilgan holatda aytdiki, va ahallallohu al-bay'a va harrama ar-riba. Va Alloh taolo bayni savdo sotiqni halol qildi va riboni harom qildi. Ya'ni sudxo'rlikni. Faman ja'ahu balagahu maw'izatun va'zun. Kimga
mev'ize keseni vaz yetişse, min rabbihi rabbisi tarafından, fenteha ve bu adam tiyilse, an eklihi, şunu yiyişlikten tiyilse, felehu meselefe, ötken nesası uzu üçündür. Ötken hayatı dagi nesaları uzuya. Qablen nehi, yani nehiden aldingi. İslam, şu ribadan sudkorlikten men kıldı, şu men kılıçdan aldingi amelleri uzun iki. Ey la yestariddu minhu, yani İslami meneşi hüküm gelişten aldingi hasıl kıyan faydaları ondan kayıtıp alınmaydı. Ve emruhu fil afi anhu, indi şu kıyan ötken tarihtaki günahlarını afu kılınışlığı, keçirilişliği doğrusundaki onun işi ise ilallahi Allah'a havaladır. Yani Allah-u Teala haklasa keçiredi, haklasa ceza veren. Ve men ada ilaklihi, indi kimde kim? Yana ribonu sudxo'rlikni yeyishlikka qaytsa, mushabbihan lahu bil bay'i fil hilli. Ya'ni ribonu sudxo'rlikni halollikda bayda savdo sotiq ko'rsatgan holatda yana yeydigan bo'lsa, fa ulayka ashabun nari, ular jahannam egalaridir, hum fiha xolidun va ular jahannamda abadiy qoluvchilardir. Mana ko'rib turganlaringizdek, Alloh taolo ribo to'g'risida, sudxo'rlik to'g'risida bizga masalalarni, ilmlarni bayon qilyapti. Bu oyatni oldingi oyatlarga nima aloqasi bor? Zotan bizning mavzuyimiz Alloh taolo mana qancha oyatlardan beri iqtisodiy masalalar to'g'risida bizga eng qiymatli ma'lumotlarni yetkazyapti. Eng qiymatli ahkomlarni tushuntiryapti. Iqtisodiy masalalar. Islom dinida iqtisodiy masala nihoyatda muhim bo'lganligi uchun İslam dini iqtisodga nihoyatda ahamiyat berganligi uchun qarang, qanchalik oyatlar, qanchadan qancha oyatlar iqtisod to'g'risida. İslam iqtisodi to'g'risida xabar beryapti. Alloh subhanahu va taolo bu oyatlarda iqtisodiy ahkomlar, iqtisodiy masalaning qanchalik muhimligini tushuntiryapti. Albatta, endi insonlar iqtisodga ahamiyat bergandan keyin, tijoratga, savdo-sotiqqa ahamiyat bergandan keyin molini ko'paytirishlik va boylikni ko'paytirishlikka ahamiyat bergandan keyin ba'zi insonlar yuqoridagi oyatlarda bayon qilingan hukmlarga amal qilgan holatda, Allohni rozi qilgan holatda, shariatga muvofiq qilib, dunyo oxiratda aziz bo'ladigan holatda amal qiladi, boyligini ziyoda qiladi va ba'zilar esa xato holatlarga tushib qoladi. O'ylaydiki, nima bo'lsa bo'lsin, halolmi, harommi, boylikni ko'paytirishlik kerak deb o'ylaydi. Mana shunday xato suratlarning eng yomonini Alloh taolo bayon qilyapti. Shariatga xilof bo'lgan boylik, shariatga xilof bo'lgan foydalarning hosil bo'lishligi bu ribo yo'lidir, sudxo'rlikdir. Islom dinidagi eng katta gunohlardan bittasi. Sudxo'rlik qiladigan insonlar eng katta zolim insonlardir. Alloh taolo ularni qanday xor bo'lishligini bayon qilyapti. Ular o'ylaydiki, biz sudxo'rlik qilib osongina pul topyapmiz. Ribo yo'llari bilan, protsent yo'llari bilan osongina pul topyapmiz deydi-yu, ammo dunyo oxiratda eng xor bo'ladigan, sharmanda bo'ladigan, badbaxt bo'ladigan insonlardir. Bularni eng ayanchli holatlariga misol keltirish bilan boshlayapti Alloh taolo. Mana ribo yeydiganlar deyapti. Sudxo'rlik qiladigan kishilar. Qarang, sudxo'r degani xo'r, ya'ni sud yeyuvchi degani. Forscha kalima. Ribo nima degani? Fiqh kitoblarida riboning ta'rifi bilan va riboning turlari, ribo to'g'risidagi ahli sunna va jamoatning o'rtasidagi ixtiloflar, to'rala mazhabning ixtilofi hammasi bilan tanishdilaringiz. Biz hozir fiqhiy masalalarga chuqur kirmaymiz, lekin muxtasaran zikr qilaman. Ribo lug'atdagi ma'nosi az-ziyada degani. Ziyoda, oshiqchalik. Shariatdagi ma'nosi shariatga xilof holatda, Qur'on hadisga xilof holatda hosil qilinyapti degan oshiqchaliklar ribo deyiladi, sudxo'rlik deyiladi. Odamlar albatta ko'p masalalarda ma'lumotlardan xabarsiz qolganidek, bu ribo sudxo'rlik masalasida ham nihoyatda bexabar qolganlar. O'yladiki, ribo degani faqatgina shu banklarga pul yotqizishlik, yoki masalan bir inson qarz so'raganda, yoki bir insonga tijoratga, ya'ni qarz holatda pul berib turib, oyiga ma'lum bir miqdorda ustiga protsent yoki foyda talab qilishligi. Shular faqatgina ribo sudxo'rlik deb o'ylaydi, lekin aslida riboning turlari ko'p.
sudxo'rlikning turlari ko'p. Shuning uchun ta'rifida aytdikki, Qur'on hadisga xilof bo'lgan ziyoda, Qur'on hadisga xilof holatda hosil bo'lgan foydalar, shu tijoratdagi foydalar hammasi ribo deyiladi, sudxo'rlik deyiladi. Shularning hammasidan saqlanishlik kerak. Masalan, ko'pchilik insonlarning xabari bo'lmagan bir shu riboni misollarini keltiramiz. Bir odam dollar sotadigan odamga boratda 100 dollar beradi yoki 1000 dollar beradi. Shuni buzib bering deydi. Bu odam aytadiki, buni muqobiliga yetarli pulim yo'q. 10 daqiqadan keyin keling yoki 1 soatdan keyin keling deydi. Shunda shariatga ko'ra nima qilish kerak? O'zini dollarni qaytib olish kerak, ketish kerak. 1 soatdan keyin kelib dollarni beradi, keyin uni muqobildagi pulni oladi. Qaysi pulni xolasa. Lekin bu o'zimizni tanishimiz, o'zimni ukam yoki qarindoshimiz, ishonchli odam deb unga dollarni tashab, 1 soatdan keyin kelib uni muqobilini olaman desa, bu ribo bo'ladi. Sudxo'rlik bo'ladi. Harom bo'ladi. Yana bitta misoli. Bir odamga uyingizni sotyapsiz. Uyingizni sotdingiz. Pulini oldingiz. Aytayapsizki, "Mana uyimni senga sotdim, pulini ham oldim u. Bir oy o'tiraman o'zim" deydi. Bir oydan keyin bo'shatib beraman desiz, shu bir oy o'tirishdingiz ribo bo'ladi, sudxo'rlik bo'ladi. Harom bo'ladi. Siz boshqalarga pulingizni berib turib, masalan 1000 dollar berib, har oyiga menga 100 dollar berasan degandan hech qanday farqi yo'q. Ayni masala. Qarang, demak, riboni, sudxo'rlikni turlari juda ko'p ekan. Shuning uchun doim aytayapmiz, har bir mu'min bir amalni qilishdan oldin shu amalning hukmlari bilan tanishlik kerak. Siz ibodat qilmoqchimisiz? Qilmoqchi bo'lgan ibodatingizni hukmlarini o'rganing. Islom siyosati bilan shug'ullanmoqchimisiz? Islom siyosatini hukmlarini bilan tanishing. Jihad qilmoqchimisiz? Jihadning hukmlarini biling. Tijorat qilmoqchimisiz? Tijoratning hukmlarini biling. Ya'ni qanday amal qiladigan bo'lsangiz, shu amalning hukmlarini bilishligingiz kerak. Bu masalan odamlarning ichida mashhur bo'lgan masallardan xabaringiz bo'ladi, odamlardan eshitib, to'g'rimi, noto'g'rimi. Lekin odamlar bilmagan narsalarni siz ham bilmaysiz. Odamlar qilib yurgan xatolarni siz ham qilib yuraverasiz. Hech xabaringiz yo'q, Allohning nazdida, Allohning huzurida, Allohning g'azabiga qolgan kishilardan bo'lasiz. Siz qalbingiz qanchalik pok bo'ladi, o'zicha shariatga muvofiq yo'llardan pul topyapman deysiz-u, lekin Allohning nazarida shariatga xilof holatda va Alloh rasuliga isyon qilgan holatda pul topyapsiz. Shu holatga tushmaslik uchun bu ahkomlarni o'rganishlik kerak. Ribo yeydigan kishilar deyapti Alloh taolo. Ya'ni ribo, sudxo'rlik bilan shug'ullanganlar hammasi ham sudxo'rlikdan hosil bo'lgan narsani yeydi. Lekin hosil bo'lgan narsani eng ko'p iste'mol qilinadigan va insonni xursand qiladigan yemoq bo'lganligi uchun Alloh taolo yishlikni zikr qilyapti. Va sudxo'rlikda aklur riba deb shuning uchun mashhur bo'ladi. Bo'lmasam siz sudxo'rlikdan hosil bo'lgan narsani yesangiz gunohkor bo'lasiz-u, yemasangiz bo'laveradi degani emas. Masalan, sudxo'rlikdan shunday protsentdan ribodan hosil bo'lgan narsani yemayapsiz, uni puliga yirab qo'yyapsiz. Yoki boshqa yemoqdan boshqa sohalarga ishlatyapsiz, bu ham ayni gunohda. Hech qanday farqi yo'q. Lekin ko'pincha insonni yeyishlik maqsadida bo'lganligi uchun va insonni lazzatlantirgan, xursand qilgan ojil bir foyda yemoq bo'lganligi uchun Qur'on hadisda aklur riba, sudxo'rlikni yeyishlik deb ta'bir qilinadi. Shu ribo yeydigan kishilar la yaqumun turalmaydilar. Mufassirlarning hammasi bu turalmaslikni qiyomatda deyishadi. Qiyomatda Alloh taolo hammani tiriltirganda, hamma qabridan chiqqan vaqtida qabrdan chiqib tikka turishib mahshariga to'planishadi, hamma mahshariga keladi. Keyin mahsharda hisob kitob bo'ladi. Ba'zilar jannatga, ba'zilar jahannamga. Sudxo'rlik qiladigan insonlar esa la yaqumun. Ular qiyomat kunida turolmaydilar. Qarang, ayaqqa turolmaydi ular, tikka turolmaydi ular. Turmoqchi bo'ladi albatta. Lekin qanday qilib turadi? Xuddi shayton tegib, urib, yiqitgan odamdek. O'sha dardi borlar borki, bilasiz, dardi tutib qoladi. Nima ketyapsiz? Bir do'stingiz bor mahallada. Dardi bor uni. Ya'ni shaytoni bor, jini bor. Bir daraga jini tutib qoladi-da, kallasidan yerga tushadi. Siz uni ushlashga harakat qilasiz, hadib o'zini yerga uradi. Va juda katta bir quvvat bilan uradi. 2-3 ta odam ushalmay qoladi uni. Juda o'zi bir zaif odam ko'rinadi-yu, lekin dardi kelib qolgan vaqtda jin unga musallat bo'lgandan keyin o'zini yerga uraveradi. Ba'zilar bilan tilini chaynab tashlaydi. Og'zlardan ko'piklar kelib, yerga uraveradi o'zini. Yo devorga. O'ziga kelgandan keyin qarasiz, hamma tarafi qashqob ketgan, har tarafi og'rigan. Shu odam qanday bo'lsa,
ribo yegan insonlar, sudxo'rlik qilgan insonlar qiyomat kuni qabrdan chiqqandan keyin odamlarni ko'ryapti. Mahsharga to'planadigan yerga ketyapti, bu ham to'planaman deb yuradi, o'sha yerga boraman deb yiqiladi. Yiqilganda ham oddiy yiqilmaydi, o'sha tipirchilagan holatda, og'zlaridan ko'p kelib, o'zini yerga urgan holatda yiqiladi. Hamma ko'radi uni. Yana o'rnidan turadi, biroz yuraman deydi, yana yiqiladi. Shunday bir hol holatda bo'ladi, rasvo holatda bo'ladi. Va bu ularning qiyomat kunidagi alomatidir. Qarang, odamlar bilib olishadi keyin, "Ey, buni biz tuppa-tuzuk odam deb yursak, demak bu ribo yerkanda, sudxo'rlik qilar ekanda" deb bilib olishadi. Agar bu maxfiy qilib yurgan bo'lsa. Chunki ba'zi insonlar bor, bilasiz, maxfiy holatda qiladi, boshqalarga bildirmasdan yashirin holatda qiladi. Ammo qiyomat kunida hamma bilib qoladi uni. Hammani ichida rasvo bo'lib yiqilyapsiz. Dardingiz tutib qolyapti. Agar hammaga bildirib yurgan bo'lsa, uni gunohi albatta battar. Hamma aytadiki, biz senga nasihat qilmadikmi, aytmadikmi? Mana o'zingga zulm qilding. Nima bo'lding mana, sharmanda bo'lding. Qiyomat kunida Allohning huzurida hamma holidagi gunohlari yashirilsa, gunohlari kechirilsa, Alloh taolo uni marhamat qilsa, gunohini kechirsa, mag'firatiga olsa, shuni hol edi. Ammo siz boshidan qabrdan chiqiboq tipirchilab turadigan bo'lsangiz, yerga o'zingizni urib turadigan bo'lsangiz, tilingizni chaynab turadigan bo'lsangiz, mana bu rasvolik. Bu boshlanishi bu. Davomi undan ham battardir. Kabirda ham o'qidilaringiz, payg'ambarimiz alayhissalom aytadilarki, men Mirojga chiqqanimda bir insonni ko'rdim, qip-qizil daryoning ichida suzyapti. Qip-qizil qondan bo'lgan daryo va cho'kiyapti bechora. Cho'kib ketay deyapti, sohilga kelyapti. Daryoni sohiliga chiqib chiqmoqchi tashqariga. Va nihoyatda charchagan. Sohilga kelgan vaqtda sohilda bir odam turibdi daryoni bo'yida. Uni og'zini katta ochyapti-da, yirtib ichiga toshlarni to'ldiryapti. Ki urib daryoni o'rtasiga itarib yuboryapti. Qarang, o'zi charchab zo'rg'a chiqdi, ichiga tosh solib turib yana itarib yuboryapti. Bu odam endi o'zi tasavvur qiling, ichiga tosh solingan odam qanday botadi ichi? Suvdishiga qanday cho'kadi? Hali yiringdan bo'lgan, qondan bo'lgan daryoning ichida ichyapti endi shuni. Bo'kkan holatda ko'zlari chiqqunday bo'lib dod faryod qilib, kechiringlar meni. Xato qildim, gunoh qildim, bilmabman ekan, bilsam qilmasdim deb dod faryod qilgan holatda yana sohilga keladi, sohilda haligi odam poylab turgan uni. Darrov yana og'zini ochadi, toshlarni to'ldirib turib yana itarib yuboradi. Mana shu holatda davom etaveradi. Payg'ambarimiz alayhissalom Jibrildan so'radilar, "Bular kimlar?" deganda, "Davom et" dedilar. "Yur, davom etgin, keyin aytamiz" dedi. Keyin oxirida aytdilarki, "Bular sudxo'rlik qilganlar. Shariatga xilof holatda mana foyda hosil qilgan insonlar. Qanday xor bo'lyapti?" Yana boshqa bir hadisda keladiki, payg'ambarimiz alayhissalom aytadilar, "Me'rojda ba'zi insonlarning oldidan o'tdim. Qorinlari nihoyatda katta. Uydek. Qorinlari uydek katta bo'lyapti. O'zlaridan ham katta bo'lyapti." Shunday bir sharmanda holatda. Va qorin faqatgina katta emas. İçi tola ilon va chayonlar va tashqarisidan ko'rinyapti ham. Qorinning ichida ilonlar, chayonlar maza qilib chaqib, maza qilib azob beryapti unga. Bu dod faryod qilyapti. Va bu o'zini jahannamdan boshqa tarafga qochmoqchi. Jahannamga tushmaslikka harakat qilyapti, lekin katta qorin uni jahannamga tortib ketyapti. Sekin sudralib jahannamga tushib ketyapti. Dod faryod qilib tirmashgan holatda qomoqchi, lekin baribir sekin sudralib ketyapti. Bular hammasi sudxo'rlik qilganlar, ribo yegan insonlardir. Qiyomat kunida mana shunday bir sharmanda bo'ladi ular. Lekin oyatda qiyomatga xoslamadi. Nima uchun ulamolar qiyomatga xoslayapti? Ba'zi qiroatlarda qiyomat kunida deyilgan. Ba'zi sahobalarning Qur'onlarida qiyomat kunida deyilganligi uchun ulamolar shuni dalil qilib qiyomat kunida deydi. Lekin bu qiroatda mana zohiran mutlaq aytilganligi uchun buni dunyoda bo'lishligi ehtimoli ham bor. Va oyatni zohiri shuni ko'rsatyapti. Sudxo'rlik qiladigan insonlar dunyoda ham xuddi shu dardi bor odamlarga o'xshaydi. Ya'ni siz kuzatingda, masalan, mahallangizda yoki qarindoshlaringizda, tanishlaringizda ba'zi bir aqlli insonlar, taqvodor, yaxshi insonlar bo'lgan. Lekin shuni sudxo'rlik qilishligi bilan, shariatga xilof holatda tijoratlarni qilishligi bilan biroz boy bo'lganu, qarasangiz, xuddi bir miyasi aynigandek bo'lib qolgan. Ahmoqqa o'xshab qolgan, jinniga o'xshab qolgan. Majlislarda o'tirganda ham shunday gaplarni gapiradiki, hamma hayron qoladi. Ko'cha-ko'ylarda yurganda ham, qilyapti turgan ishlari boy, boyligi ko'p.
Köp kelyapti boylik. Ammo o'zini qarasiz jinniga o'xshab qo'ygan. Hayron bo'lasiz-ki, shumi bizning eski qarindoshimiz, eski tanishimiz shumi deb hayron bo'lasiz. Ya'ni biz ham masalan, shu atrofda ba'zi kishilar bor, mana shu oyatni biz o'sha insonlarda ko'rdik. Odamlar ichida mashhur insonlar boyga o'xshaydi. Ammo hamma undan aziyatlanadi, hamma aytadiki, nihoyatda bir ahmoq inson bo'lib qoldi. Shu oldin juda yaxshi inson edi deysiz. Nima deyap turganligi, nima qilyap turganligini o'zi bilmaydi. O'sha jinlangan, ichiga jin kirib olgan odamga o'xshaydi. Qarang, Alloh taolo qo'rqityapti, ogohlantiryapti. Bu Allohning marhamati bu. Bunday sharmandalik holatiga tushishdan oldin bizni ogohlantiryapti. Tushmasin shu holatga deyapti. Bu oyatda riba sudxo'rlik mavzusidan tashqari bir mavzu bor. Ya'ni jin urushligi, shaytonning musallat bo'lishligi masalasi. Ba'zilar, ko'pincha sufiylar aytadiki, insonga jin hokim bo'lishi mumkin emas. Jin shayton insonning jasadiga kirishi mumkin emas va insonni o'zidan ketkizib qo'yishligi mumkin emas deydi. Joiz emas deydi. Mana Qur'on aytayaptiki, joiz bo'lishi mumkin bo'lgan narsa. Mana bu oyatdan sabit bo'lyapti. Alloh taolo shunga o'xshatayapti. Kama deb, qarang, kah bilan tashbih qilyapti. Demak, bor narsa ekan. Hadislarda ham aytilgan. Sahobalarning zamonida ham bo'lgan. O'zimizning zamonimizda ham ko'ryapmiz. Ba'zi insonlarga mana jin kirib olyapti. Ba'zi insonlar shunday dardi bor. Shularni tekshirsa, ko'piga jin kirganligi, shayton kirganligi ma'lum bo'lyapti. Buni inkor qilishlik shariatga ham, aqlga ham xilofdir. Zalika bi annahum qalu innamal bay'u mislu riba. Buni sababi ribo yeganlar, sudxo'rlik qilganlar bunchalik xor bo'lishligi, dunyoda ham oxiratda ham bunchalik bir ahmoq va rasvo holatga tushishliklarining sababi ular bay ham, tijorat ham, savdo-sotiq ham riboga, sudxo'rlikka o'xshagan-ku deganliklari sabablidir. Alloh taolo riboni, sudxo'rlikni harom qilgan vaqtda sahobalar sami'na va ato'na deyishdi. Eshitdik va itoat qildik deyishdi. Ammo mushriklar, kofirlar qabul qilmadi. Aytdi, nimaga ribo harom dedi? Ribo harom emas. Sudxo'rlikni nimasi harom dedi? Biz hech kimga majburlab berganimiz yo'q. O'zi rozi bo'lib olyapti. Agar ribo harom bo'lsa, bay ham harom bo'lishi kerak, tijorat ham riboga o'xshagan-ku. Masalan, sen bir shahardan borib, telefonda 100 dollarga olyapsan, boshqa shaharga borib, 110 dollarga sotyapsan yoki 120 dollarga sotyapsan. Mana 20 dollar foyda qilyapsan. Protsentga pul berishlik ham shunday sudxo'rlik ham. Bir insonga biz 1000 dollar beryapmiz, oyiga ustiga 100 dollar olyapmiz. Nima farqi bor sen telefon sotishligingiz bilan bizni protsentga pul berishimizning nima farqi bor deyapti. Bunday tortishmalarda aslida ribo ham bayga o'xshagan-ku deyish kerak edi. Sudxo'rlikni nimaga harom deyapsizlar? Sudxo'rlik ham tijoratga o'xshaydi-ku. Tijoratni bir turi-ku deyish kerak edi. Ammo mushriklar nima dedi? Teskarisini aytdi. Tijorat ham riboga o'xshagan-ku dedi. Tijorat ham sudxo'rlikka o'xshagan-ku deyapti. Tushundingizmi? Agar sudxo'rlik ribo harom bo'lsa, tijorat ham harom bo'lsin deyapti. Qattiq bir muxolifat qilgan holatda aytishyapti. Endi ular bu gaplari bilan islomiy tijoratni qabul qilganligini ko'rsatmaydi. Ular islomiy tijoratga qarshi, shu joiz bo'lgan tijoratning ahkomlarini ham qabul qilmaydi ular, qarshi. Lekin faqatgina bizni rad qilishligi uchun, islomni masxara qilishligi uchun, islomning hukmlarini pastga urishligi uchun, yomonlashligi uchun mana shu gapni gapirishyapti. Va Alloh taolo ularni rad qildiki, va ahallallohu al-bay'a va harrama ar-riba. Alloh taolo bayni halol qildi, tijoratni halol qildi va riboni, sudxo'rlikni harom qildi. Aniq narsa bu. Alloh taolo xohlasa bayni ham harom qilib qo'yar edi, lekin Allohning marhamati tijoratning butun turlariga izn berdi Alloh taolo. Halol qildi. Lekin riboni, sudxo'rlikni harom qildi. U haromdir. Alloh taolo bir narsani halol qilgandan keyin hech kim uni harom deya olmaydi. Kimiki Alloh taolo halol qilgan narsani harom desa kofir bo'ladi. Va Alloh taolo biror narsani harom qilgandan keyin hech kim uni halol deya olmaydi. Kimiki haromni halol desa kofir bo'ladi. Bu Allohning hukmidir. Inson so'zsiz itoat qilishlik kerak. Bu bir. Ikkinchidan esa ribo sudxo'rlik hech qachon tijoratga o'xshamaydi. Chunki tijorat qilyapti degan odam mehnat qilyapti. O'sha shaharga boryapsiz. Mollarni tekshirib, muvofiq bo'ladigan, foyda qilsa bo'ladigan mollarni olyapsiz. Boshqa shaharga olib ketyapsiz. Yana qancha qiyinchiliklar bilan uni sotyapsiz, mehnat qilyapsiz. Ammo sudxo'rlikda-chi? Uyingizda o'tiribsiz, bir kambag'al yoki muhtoj odam kelyapti, sizdan 1000 dollar qarz so'rayapti, shuni beryapsiz-da, oyiga ustiga 100 dollar berasan deyapsiz.
Bu ticaretga o'xshamaydi bu. Zulmki bu. Hech qanday mehnat qilmagan holatda pul topyapsiz. Faman ja'ahu mau'izatun min robbihi. Kimga robbisi tarafidan mau'iza kelsa, fantaha va to'xtasa. Ya'ni ba'zi insonlar shu masalalarni bilmasdan qilyap turgan bo'lishi mumkin. Riboning, sudxo'rlikning bunchalik yomonligini bilmasdan shu yomon amallarga aralashib yurgan bo'lishi mumkin. Mana endi Robbisi tarafidan mav'iza keldi, va'z keldi. Alloh taolo va'z qilyapti, qo'rqityapti. Endi shuni qabul qilib, shu gunohlardan to'xtasa, falahu ma salafa. O'tgan hayotidagi ishlari o'zigadir. Qarin falahu lahu deb manfaatni bildiryapti. Bu yerda ikki xil bo'ladi. Birinchisi, payg'ambarimiz alayhisalom zamonida ba'zi bir sahobalar islomga kirganu, lekin riboning sudxo'rligining haromligini eshitmagan. Ularga hali bu hukm yetib bormagan. Ular bu hukm kelishdan oldin shu ishlarni qilgan bo'lsa, ularga gunoh bo'lmaydi. Bu amruhu ilalloh va ularning ishi Allohga havola. Nima bo'lishligini Alloh kechiradimi, kechirmaydimi? Ikkinchisi, haromligi sobitu bir inson bilmasdan qilyapti. Bilmagan. Masalan, hozirgi zamonda protsentni haromligini ko'pchilik biladi. Lekin yuqorida ali misol keltirdim. Dollar sotadigan odamga siz dollarni berib turib, bir soatdan keyin kelib muqobilini olishlik sudxo'rlik bo'lishligini, harom bo'lishligini ko'pchilik bilmaydi. Shunday qilib yurganlar eshitib turib, biz bu masalani bilmas ekanmiz, desa, o'tgan hayotida bilmasdan qilgan narsalarini Alloh taolo kechiradi. Va u yerda ba'zi foydalar, o'ziga manfaatlar hosil bo'lgan bo'lsa, Alloh taolo uni qaytarib olmaydi. Shuni qaytarib beringlar demaydi. Va bu insonning ishi Allohga havoladir. Va man ada tibiki hukmlarni bilgandan keyin, masalani bilgandan keyin yana gunohga qaytsa, o'shalar o't egalaridir, jahannam egalaridir, do'zaxlardir o'shalar. Endi va man adani ikkita ta'siri bor. Kimiki yana riboga qaytsa degani. Bu bir. Ikkinchisi esa kimiki yana innamal bay'u mislu riba desa. Bay riboga o'xshagan-ku desa. Ya'ni savdo sotib halol bo'lgandek, protsent, sudxo'rlik, ribo ham halolku desa, yana uni halol desa, haromligini qabul qilmasa, joiz desa, o'shalar o't egalaridir. Hum fiha xolidun, ular jahannamda abadiy qoluvchilardir. Qani ikkita tafsir bo'ldi. Endi riboni halol deganlarning kofirligi va jahannamda abadiy qolishligi ma'lum. Oyatning zohiri bunga to'g'ri kelaveradi. Lekin agar va man adadan maqsad o'zi musulmon bo'lsa-yu, riboni harom desa va yana ribo qiladigan bo'lsa, sudxo'rlik bilan shug'ullansa. Agar bunday tafsir qilsangiz, unda ulamolar ixtilof qiladiki, qanday tushunishlik kerak. Chunki iymoni bor odam qanchalik gunoh qilsa qilsin, jahannamda abadiy qolmaydi-ku. Lekin siz buni va man ada deganda, kimiki yana riboga qaytsa, sudxo'rlikka, o'zi musulmon bo'lgan holatda deb turib, hum fiha xolidun, ular jahannamda abadiy qoluvchilar desangiz, buni qanday tushunishligimiz kerak? Mu'tazila va xavorijlar aytadiki, mana bizning dalilimiz. Demakki, katta gunoh qilgan insonlar jahannamda abadiy qolar ekan. Ular kofir ekan deydi. Lekin ahli sunna va jamoat aytadiki, ular jahannamda abadiy qoluvchilardir degani, juda uzoq muddat qoluvchilardir degani. Shunchalik ko'p qoladiki, xuddi abadiy qolyap turgandek. Gunohlari juda qattiq bo'lganligi uchun, jinoyatlari nihoyatda katta bo'lganligi uchun Alloh taolo ularga juda katta va qattiq azob beryapti. Shuning uchun go'yoki jahannamda abadiy qolyap turgandek. Lekin qalbida iymoni bo'lganligi uchun gunohiga yarasha jazolarni olib bo'lgandan keyin u yana jannatga ketadi albatta. Lekin insonlar bu tafsirni eshitib beparvolik qilmasin. Ha, sudxo'rlik qilganimiz bilan baribir oxiri jannatga boramiz ekan u demasin. Masalan, shu odamlarga biz aytamizki, sizga aytilsa sudxo'rlik qil, 100ga 10 emas, 100ga 30% hosil qil. Ammo biz seni ustingdan benzin to'kib yoqib tashlaymiz seni. O'ldirmaymiz. O'limingdan oldin qutqarib qolamiz seni. Bilsa qabul qiladimi? Qabul qilmaydi-ku. Qarang, bir 5 daqiqalik, 10 daqiqalik yonishlikka rozi bo'lmaydi. Yo'q deydi. Agar sizlar ustingdan benzin quyib yoqadigan bo'lsangiz, buni qilmayman deydi. Endi jahannamda siz million yillab qoladigan bo'lyapsiz. Million yillab. Nohaqki dunyoni arzimagan foydasini deb. Shu ribodan, sudxo'rlikdan siz 10 ming dollar topyapsiz moyiga. 100 ming dollar topyapsizmi? Ha, million dollar topyapturgan bo'ling. Million dollarni siz million yillik
azob sotib olasizmi jahannam azobini? Har tarafingizdan o't, yiring, qaynagan yiringlar. Hozirgi hadislarda aytdik-ku, ichingiz ilon chanlaridan to'la bir holatda. Farishtalar urib azob berib turgan holat. Nohotki aqlli inson dunyoni arzimas o'tkinchi foydasi uchun jahannamda million yillik, undan ham ko'p yillik azob sotib olsa. 276. oyat. يَمْحَقُ اللّٰهُ الرِّبَى وَيُرْبِ الصَّدَقَاتِ وَاللّٰهُ لَا يُحِبُّ كُلَّ كَفَّارٍ أَثِيمٍ Allah Teala ribanı yok kıladı, sudkorlikini yok kıladı ve sadakalarını köpeytiredi. Ve Allah her bir günahkar ve nankörünü yaş görmeydi. Kafirini yaş görmeydi. Suyutiyeti yaptılar. وَيَمْحَقُ اللّٰهُ الرِّبَى yunaqisuhu va yuzhibu barakatahu. Alloh taolo riboni yo'q qiladi degani, uni kamaytiradi va barakasini ketkizadi. Va yurbi sadaqot va sadaqalarni ko'paytiradi. Yaziduha va yanmiha va yudha'ifu savobaha. Alloh taolo sadaqalarni ziyoda qiladi, o'stiradi va savobini ko'paytiradi. Vallohu la yuhibbu kulla kaffarin va Alloh taolo har bir kofirni yaxshi ko'rmaydi. بتحليل الربا bu kofir qanday qilib kofir bo'lyapti? Riboni sudxo'rlikni halol deishligi bilan. Asim ya'ni gunohkor, fajir bi aklihi. Riboni yeyishlik bilan sudxo'rlik deishlik bilan fojir bo'lgan, gunohkor bo'lgan odamlarni yaxshi ko'rmaydi. Ay yuaqibuhu unga uqubat beradi, unga jazo beradi. Dunyo oxiratda xor qiladi, rasvo qiladi. Alloh taolo yana eng muhim masalani zikr qilyapti. Alloh o'zi xabar beryapti, va'da beryapti. Yamhaqullohu riba. Allah Teala ribanı yok kıladı. Sudxo'rlik şeriatga xilof yo'llardan fayda hasıl kılayıp durgan insanlar. Qanchalik pul topsin, Allah Teala bir tane yok kıladı onu. Dünyada ham yok kıladı. Mana ko'ryapsiz. O'zimizni shu muxtasar qisqagina hayotimizda nihoyatda ko'p namunalar o'rnaklarni ko'ryapsiz. Harom yo'llardan pul topganlar bir taniga masalan uyiga o't tushyapti, uy yonib ketyapti. Yoki masalan o'ziga bir og'ir kasallik kelyapti. Hali kasallikni davolayman deb butun topgan puli ketyapti. Yoki farzandi kasal bo'lyapti. Yoki bir o'g'ri kelyapti. Yoki boshqa bir balo qazo bo'lyapti-da, shunchalik qiynalib, charchab, badbaxt bo'lib, gunohkor bo'lib, odamlar ichida sharmanda bo'lib hosil qilgan boyligi birdaniga ketib qolyapti. Yo'q bo'lyapti. Nima bo'lyapti? Faqat gunohkor bo'lgani, sharmanda bo'lgani Allohni nazardan qolganligi va musulmonlarni nazardan qolganligi qolyapti xolos. Boshqa narsa yo'q. Alloh shuni aytayapti. Alloh taolo riboni yo'qotadi baridir. Endi ba'zi insonlar mumkin dunyoda agar ular o'zlaricha yaxshi yashayib turgan va bunday hol-holatlarni ko'rmayib turgan bo'lishi mumkin. Dunyodan boy holatda ketyapti turgan bo'lishi mumkin. Lekin Alloh huzuriga borsa hech narsa yo'q. Alloh taolo riboni yo'qotgan. Ularning holati yana ham yomon bo'ladi. Chunki Alloh taolo ularni azobini oxiratga qoldirdi. Dunyoda ularga azob bermadi. Hamma azobi oxiratda bo'ladi ularning. Ya'ni johil insonlar ularning holatini havas qilmasin. Ana falonchi hech qanday xor bo'lmasdan o'tib ketdi-ku demasin. Uni holati yana ham yomon. Ribo shariatga xilof bo'lgan tijoratlarni o'zini ham yo'qotadi Alloh taolo. Uni ajri ki albatta yo'q, savobi yo'q. Kimiki savob bo'ladi desa kofir ham bo'ladi. Dunyo oxiratda hech qanday foydasi yo'q. Lekin yurdi sadaqot, sadaqalarni ko'paytiradi Alloh taolo. Allohning yo'lida sadaqa bersiz, Allohning yo'lida infoq qiladigan bo'lsangiz, dinga xizmat qiladigan bo'lsangiz, Alloh taolo unga barakat beradi, ko'paytiradi. O'zini ham ko'paytiradi va savobini ham ko'paytiradi. Qani o'zini ham ko'paytiradi, molingizni ham ko'paytiradi. O'tgan darslarda ham ko'paytdik. Sahobalar hammasi boy bo'lib ketdi. Nimaga? Topganini Alloh yo'liga ishlatardi. Allohning va'dasi bu. Kamida birga 10 beradi Alloh taolo. Alloh yo'liga 100 dollar bersangiz, 1000 dollar qilib qaytarib beradi. 10 ming dollar bersangiz, 100 ming dollar qilib qaytarib beradi. Kamida bu. Bo'lmasa 100 barobar, 700 barobar, 1000 barobar, million barobar. Ixlosingizga, muhabbatingizga qarab ko'paytirib beraveradi. Va yuqorida aytganimizdek balo qazolardan ham saqlaydi. Boy bo'lasiz, xotirjam boy bo'lasiz. Islomga muvofiq boy bo'lsangiz, dunyoni qayerda bo'lsangiz bo'ling.
Allah Teala her kendi mafiyeden hem saklaydı, her kendi zalimden hem saklaydı, her kendi halette saklaydı. Hiç kim sizce zarar vermedi. Ucuziye, maliziye hem saklaydı Allah Teala. Allah'ın vaadesi bu. Kalın sadakalarını köpeytirerdi de yaptı. Allah Teala sizce sadakalarınızı köpeytirgenden ki, malu devletinizi köpeytirgenden ki, kim kemeytirerdi onu? Ötken derslerden zikir kıldık. Bir insan Allah rızası için bir hurmanı infak kısa, sadaka kısa, bir hurma kısa, bir hurmanı mı diyenlerse. Allah Teala eğer bu helal yoldan tapılıp sarflengen olsa, Allah Teala onu kabul kıladı. Razı bulan, on kolumdan kabul kıladı ve onu terbiye kıladı. Yürbi. Köpeytiledi. Hatta tağ diye kıladı. Yani bir hurmanı bir tağda aldığa koyun. Kançeli farkı var. Bir hurmanızı tağ diye kılı köpeytiledi yaptı Allah Teala. Yani siz tağ diye ihsanlar kıyken bu ses ki. Kança buladı sizi sahiplarız. Dünyada ya maharet diye mi Allah Teala köpeytiledi biradı. Hani ozu saklaydı sizi. Hemen aseden saklaydı. Dünyada ya maharet diye en aziz insanlar bulasın. Ve Allah Teala her biri kefferini yaş görmedi. Keffer, kafirunun mübalağa ismidir. Nihayette kafir bu yerlerde Allah Teala yaş görmedi. Yani yaman köredi diyordu. Bunun iki de manası var. Eğer hani, ribanı helal deydigen olsa, İslam hükmünü kabul kımese, ya ki açık müşrik olsa o kafirdir, malum. Elbette Allah Teala onlarını cehennemde ebedi azab veredi. Lekin, riba bilen şugullarını yaptığı, haramlığını kabul kıladı ve Müslüman ben deydi. Ularga maslab, ularga to'g'rilab tafsir qilsangiz, kaffarun degani nonkor degani. Qani Allohning hukmiga itoat qilmaganlarni Alloh taolo nonkor deydi va qattiq nonkor deyapti. Asim gunohkor deyapti, qani qattiq gunohga botgan va qattiq nonkor bo'lgan har bir insonni Alloh taolo yaxshi ko'rmaydi. Siz endi qanchalik boy bo'lsangiz, odamlar sizni qanchalik yaxshi ko'rsa, maqtasa-yu Alloh sizni yaxshi ko'rmasa nima keragi bor? Ve bilin ki ertege hemen sizi yaman görüp kalırdı. Çünkü sahih hadisler aldığınız derslerde hem etilindi. Allah Teala bir kulunu yaş görüp kalırsa Cibril'i çakırdı. Etedi ki ben falan kulumu yaş gördüm, sinem yaş gördüm deydi. Ve Cibril bütün mahluklar ilan kalırdı. Bütün mahluklar bu insanı yaş görüp kalırdı. Tezkarısı, tezkarısı deyik. Kimi Allah Teala yaman görse Cibril'i çakırdı. Etedi ki ben falan benden yaman gördüm, sinem yaman gördüydü. Ve Cibril Aleyhisselam ki hemmeyi ilan kıladı ki Allah Teala falan bendeni yaman gördü, sizlerden yaman görüyorlar dedi. Ve bütün mahluklar yaman görüp kalışadı, onunla lanet etedi ki, beddua kalışadı. 277. ayet. İnnellezine amenu ve amilu salihat ve aqamu salate ve atavu zekat lehum ecruhum inde rabbihim ve la khawfun aleyhim ve la hum yahzanun. Elbette iman keltirgenler va solih amallarni qilganlar va namozlarini qoyim qilgan kishilar va zakotni keltirgan kishilar ularning ajri Robbisining huzuridadir. Ularga hech qanday qo'rquv yo'qdir va ular mahzun bo'lmaydilar, g'amgin bo'lmaydilar. Qarang, bu oyatning tafsiri yuqorida o'tdi. Alloh taolo mana yuqoridagi bundan oldingi oyatlarda amal qilmaganlarning qanchalik bir xor holatga tushligini aytib, endi Allohga itoat qilgan, shariatga muvofiq yashaganlarni maqtayapti. Albatta iymon keltirgan kishilar, Qur'on hadisni tasdiq qilgan, Alloh va Rasuliga iymon keltirgan, islomni qabul qilgan kishilar va solih amallar qilgan kishilar, Qur'on hadis maqtagan butun amallarga qo'lidan kelganicha amal qilgan va namozlarni qoyim qilgan. Qani solih amallarga namoz ham kiradi. Lekin Alloh taolo yana ta'kidlab aytayapti. Qani namoz shunchalik muhimki, namozga mahkam bo'lish kerak. Va zakotni keltirgan kishilar, zakot ham nihoyatda muhim. Ularga Robbisining huzurida ajrlari bordir. 3ta va'da qiling, 3ta ne'mat. Allohning huzurida ajr, hech qanday qo'rquv yo'q va hech qanday mahzunlik yo'q. Yuqorida aytdik-ya. 3ta ne'mat eng katta ne'matdir. Dunyo va oxiratda eng katta ne'mat shu. Mana shu oyatlarga binoan aytayapmiz. Vala xofun alayhim. Ularga hech qanday qo'rquv yo'q. Hech qanday hukumatdan ham qo'rqmaysiz, hech qanday mafiyadan ham qo'rqmaysiz, hech qanday mahluqdan ham qo'rqmaysiz, jindan ham, shaytondan ham, hech narsadan qo'rqmaysiz. Aziz bo'lib, xotirjam yashaysiz. O'zingiz bir zaif odam bo'lishingiz mumkin, tanish bilishingiz oz bo'lishi mumkin, imkoniyatingiz oz bo'lishi mumkin.
Lekin Alloh taol ajib bir shijoat, ajib bir qo'rqmaslik qo'yadi. Xotirjam yashaysiz. Hech kim sizga zarar bera olmaydi. Va hech qachon xafa bo'lmagan holatda, sevingan, saodatli, baxtiyor bo'lgan holatda, xursand bo'lgan holatda yashaysiz. Ko'p o'tdi bu oyat. Qarang, diqqat qiling. Alloh taol bu va'dani ko'p beryapti. Ko'p zikr qilyapti. Shuning uchun men aytdimki, bular eng katta ne'matlardir. Allohning huzurida ajr bo'lishi va har qanday qo'rquvdan saqlanishligingiz, dunyoviy va uxroviy butun qo'rquvdan omonda bo'lishligingiz va har qanday g'amdan omonda bo'lishligingiz. Dunyoda ham, oxiratda ham xursand bo'lishingiz. Bu juda katta ne'mat bu. Va yana takror aytamanki, xulosasini aytayapman. Butun yomonliklar, diniy va dunyoviy butun yomonliklar qo'rqish va g'amliga bog'liq. Qo'rqsiz, g'amgin bo'lsangiz, ham dunyoviy ham uxroviy butun musibatlarga qolaverasiz. Mana Alloh taolo eng mukammal va'da bilan bu masalani bitirdi. Ya'ni hozirchalik. Keyingi oyatlarda yana Alloh taolo tahdid qiladi. Alloh subhanahu va taolo bizga va dunyodagi butun ummatga bu oyatlarni sahobalar tushungandek tushunib, sahobalardek amal qilishlik baxtini muyassar qilsin. Sahobalar tushungandek tushunib, sahobalardek amal qilishlik baxtini muyassar qilsin. Sahobalar tushungandek tushunib, sahobalardek amal qilishlik baxtini muyassar qilsin.